Mana hozir biz shu bitta murojaat ortidan yetib keldik. Shu Namangan shahrini Qo'qon ko'chasida ta'mirlash ishlari to'g'risida bir gapirgan edik. Shu ta'mirlash jarayonlarida mana hozir oldimizda turibdilar. Bu qurilish mana buzilyapti. Yengil konstruksiya sifatida qilingan ekan. Nima maqsadda qilgandingiz? Nima bo'ldi hozir? Assalomu alaykum. Bu yerda endi mo'yka xona qilganmiz. Shedan 5-4 so'm pul topib, shu ro'zg'or, asosiy ro'zg'or qilish uchun qilganmiz. O'zimiz safarda ishladik-ku, endi uzoqqa bormaylik, shu yerda bir nima qilaylik deb joy ochgandi. Hozir mana shu qurilish buzilayotgan ekan. Sizga ogohlantirish berilganmi? Yo'q, menga ogohlantirish berishgani yo'q. Men bunga unaqa ham qilgandim, hali nima deb firma qilib ochib boshqa qilganman. Endi bu kamchiligi bo'lsa, shuni aytishgani ham yo'q, ogohlantirish berishgani ham yo'q. Siz shu qurilish qilish uchun misol uchun nima deydi? Bu yoqda qurilish qilish uchun ruxsat boshqa bo'lishi kerak-ku, to'g'rimi? Shu qurilish asosida qilganmisiz, shu ruxsat asosida qilganmisiz? Ha, shu men buni shu mahalladan chiqib, o'zimizni mahalla unaqasidan chiqib, ruxsat olib so'rab, mana shu oldim eshigimni tagi bekor yotibdi. Mana shu yerga bir shunaqa mo'yqaxona qilmoqchiman deb so'radim. Ruxsat berishdi, qilavering deb. Mahalla kimning ruxsati bormi qo'lingizda? Mahalla og'izga ruxsat berilgan. O'zi beyim mashina yuvish shoxobchasi qilgansizda, to'g'rimi? Shunaqa mashina yuvish. Bir yil bo'ldi qilinganiga, u ichida mana yerlar manalar unaqa bo'lib ketdi. Hovlanib hali yer unaqa bo'lib ketdi. Hali bir unaqamiz ham bir unaqa qilganimiz yo'q-da, chiqarganimiz ham yo'q bir. Endi kamchiligi bo'lsa, mana yerlar bir aspal bo'lgandaki, shularni qilmoqchi edi. Mana hozir bizni mana orzu va hayotni o'zini ham agar kuzatib borsangiz, o'sha orzu va hayotda ham biz aytib boramiz doim, o'sha hokimmi, undan bir kattaroq vallomatimi, qaysi biri bo'lsa ham o'sha og'zaki ruxsatga ishonmaslik kerak deyilgan holatni qilamizda, mana shuni hech ko'rganmisiz? Mana shunaqa tadbirkorlarga ogohlantirish berganmizda, avval shu ruxsatni olish kerakligi, boshqaligi to'g'risida. Endi mana hozir qancha xarajatga tushdingiz? Mana endi bitta mashinam bor, to'g'risi gap, sotib qilganman bir 6000 ga sotuvdim mashinamni, to'g'risi o'shani pulini shu yerga chaqirganmanda endi bir uzoq joylarga bir ishlama, shu eshigimni tagida ishla, bola chaqamni yo'nida deb o'sha qildim, endi mana ko'rib turibsiz ahvolni. Demak, hozir sizga bu qurilish bo'limi tomonidan buzilyaptimi hozir? Ha, shunaqa. Qurilish tomonidan buzilayotgan bo'lsa, siz o'sha taklifni kiritib, qaytadan bir holat qilsangiz, hozir ko'rinishi bo'yicha mana tagidan buzishyapti-da buni. Shunga bir iltimosnoma kiritib, bir xat bilan murojaat qilsangiz, sizga ruxsat berishsa, qaytadan bir chiroyliroq qilsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladimi-ki? Ha, o'sha ruxsat berishni o'ylab qilsam, uni maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, hujjatsiz qilingan narsa ko'pchilikni mana ko'pchilikni juda ko'pchilikni shunaqa holatga olib kelib qo'yapti. Shaqqatdan ham hujjatsiz qilinganligi yoki o'shani qurilish davrida hech kim qaramaganligi aytilmaganda, endi to'g'rimi? Shunaqa paytda mana tadbirkorlarimiz tushib qolyapti, o'z ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz. Hurmatli tadbirkorlar, misol uchun mana qandaydir ish qilaman desangiz, albatta o'sha qurilish bo'limi bilan, Namangan shaharda bo'lsa shaharda yoki tumanda bo'lsa tumanda qurilish bo'limi bilan hamkorlikda bir murojaat qilib qilsangiz, mana shunaqa holatga tushib qolmaysiz. Lekin mana biz umid qilib qolamiz, shu tadbirkorimiz mana ko'plab mablag'larni sarflagan ekan, mana shunchalik joylarni qilibdi, shunga endi bir qanaqadir yondashilsa, o'zlari bir hujjat bilan chiqsalar, o'sha mahalla komitetiga ayting, ular bir hujjat bilan chiqib turib, shu ruxsatnomani qilib berishsa, albatta bu joyda mana irg'ini bo'yi bir ajoyib joy ekan. Mashinalarni yuvish shoxobchasini qilinsa ajoyib bo'ladi, chunki mana hozir ayniqsa Qo'qon ko'chasida kelyapti, ketayotgan qurilishlarda juda ko'p mashinalar chang bo'ladi, u yoqdan o'tganda bu yoqda yugurib chiqib ketish imkoniyati bo'ladi. Bugun kelib qarasa, mana yuqori kuchlanishli elektr to'kib turibdi. Bekorga bunchalik qo'chirib bino qurilmagan. Bu yerdan daraxt ekib, boshqa sifatda foydalansa bo'ladi. Lekin bunaqa qurilmada baribir suv ishlaydi bu. Bu yuqori kuchlanishli tokni umuman tagida himoya zonasi 20 metrdan 25 metrgacha bo'ladi. Yaqinroqda qurilish qilib bo'lmadi. Shu sababli bularga tegishli ogohlantirishni berib, og'zaki buzish boshlandi. Hamma narsalar o'zlarida qoladi. Ishlamayapti ketmaydi. Yo'q, musodara qilinmaydi.
ariza bilan murojaat qilib, shu yerdan foydalanaman deb. Ruxsatini, tegishli ruxsatini ham olinmagan, hech qanaqa. Bu ruxsatam tadbirkor o'zlariga ham aytdik, o'sha murojaat qilsangiz, mahalla komiteti bor bu yerda, ular ham og'zaki bergan ekanda, endi bu qandaydir ruxsat. Qonuniy hujjat qilib olinmagan. Ha, qonuniy hujjat qilinmagan, shuning uchun bular yana qaytadan murojaat qilishsa, bir qonuniy holati bo'ladi. Bu moyka sifatida foydalanish mumkin emas. Aslida mumkin emas. Ko'chma savdo degan nimasi bor? Ani himoya zonasidan ozgina qochirib, simni tagiga hech qachon hech nima o'rnatib bo'lmaydi. Qochirib, mana bu yerga ko'chma savdo degan nimalar bor? Tizimga joylab, tegishli tashkilotning xulosasini olinsa, qo'ysa bo'ladi. Lekin undan ham shahar so'zli norma qoidalaridan kelib chiqib, biz ham o'zimizni xulosamiz beramiz. Demak, vaqtinchalik bir nima qilish mumkin. 3 yillik ijara shartnomasidan olsa bo'ladi, sotib olsa bo'ladi auksionda. Lekin bu bitta notamani bularni o'ylar ekan mana bu yer. O'ylarni oldini boshqa kishi sotib olsa auksionda u ham o'zlariga hali nima bo'ladi? Ziyon ham masalaga alam qiladi degan. Mana hozir tushuntirish ishlari bo'ldi-da, mana hozir gapirganlarni eshitdingiz-a? Shuni maxsus o'sha ruxsatni qilinadigan bo'lsa, siz murojaat qilsangiz, shahar sozlikka o'sha mos keladigan holatda shuni qanday qurilish qilish mumkin? Kapital qurilishmi yoki yengil tipdagi qurilishmi, shunga qanaqadir ruxsat berish choralari kelishilsa bo'lar ekan, demak, bular bilan. Endi shunchalik sarf xarajat qilgansiz, mana yerlar mana shunchalik holatga qilgansiz. O'z-o'zidan bilinib turibdi, mana hozir bular ham tasdiqlashyapti, o'sha tepada mana visokovodni to'k o'tgan ekan. Suv bilan ishlash holati bor ekan. Endi bilamiz, karcherda urganingizda baribir 5-6 metr yuqoriga chiqqandi. To'kdan bo'lishi mumkin. Endi shunaqa qanaqadir ehtiyot chorasini ko'rib, demak, bular bilan kelishgan holatda qurilish qilsa bo'lardi-da, bildingiz-a shuni? Hozir qanaqadir shikoyatingiz yoki qandaydir bir holatingiz bor sizda? Mana shu qilingan ishlar bo'yicha. Qilingan ishlar bo'yicha ogohlantirish bo'lgani yo'q, bir unaqa bo'lgani yo'q. Uchun endi o'sha unaqasi bo'lsa, bu kamchiligi bo'lsa, bu oldin bir o'sha qilsa bo'ladigan bo'lsa, shu ishni baribir so'rab ko'rganimizda, agar ruxsat bo'lmaydi bo'lsa. Hurmatli tadbirkorlar, mana hozir do'stimiz ham bir qancha mablag'ga hozir tushib turibdilar. Sababi mana mutaxassisni ham gapini eshitdik. Mutaxassis ham aytyaptilar, buni oldindan kelishilgan emas yoki bir qandaydir holat bo'lgan emas. Bu kishi ham mana ogohlantirilmagan deyaptilar. Og'zaki ogohlantirish qilib, hozir buni qandaydir xavfni oldini olish uchun qilinayotganligini biz ham hozir tushunib yetdik. Xolis bo'lishlik bizning maqsadimiz. Shuning uchun avval qandaydir qurilish qiladigan bo'lsangiz, uyingiz oldida qurilish qiladigan bo'lsangiz yoki ko'cha qo'ydami, albatta mana shu qonun qoidalarga rioya qilsangiz, bu do'stimizga o'xshab kuyib qolmaysiz, bu do'stimizga o'xshab ortiqcha vaqt yo'qotmaysiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Orzu va Xayr ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhom Jalimjonov Qasimov bo'ldi.